Mana şapkamızın boyunu 19 18 santimetre qilib toqib oldik. Mana malinkalarımız 1 2 3 4 5 6 7 ta qator malinkalar bilan mana toqib oldik. Endi yana bir qator mana bu tarzda toqib olamiz. Bitta, ikkita. Mana bu bitta o'ng petliyadan 5 ta petli to'qib chiqaramiz. 2 ta ters 5 ta petlilardan bitta o'ng petli to'qib olamiz. Yana 2 ta ters bitta petlidan 5 ta petli to'qib chiqariladi. Yana 2 ta ters 5 ta petlidan bitta o'ng petli to'qib olamiz. Mana shu tarzda qatorimiz oxirigacha to'qib olganimizdan so'ng qisqartirishni boshlaymiz. Mana qator oxirigacha to'qib oldik. Endi qisqartirishlar mana bu juft qatorda bajariladi. Qisqartirishlar mana bu malinkalar orasidan petlalarni qisqartirish bilan mana shu malinkalar orasidan qisqartiriladi. Mana ikkita o'ng petlidan keyin mana bu malinkalarimiz orasidan mana bu ikkita petlidan bitta o'ng petli to'qib olamiz. Keyin esa 3 ta o'ng petlalar to'qib olinadi. Hammasi bo'lib 1 2 3 4 5 6 7 8 ta o'ng petlalar to'qib olinadi. 9-sini qisqartirib oldik. Bitta ters petli to'qib olamiz. Yana bitta 2 ta o'ng petli. Mana bu malinkamiz ichidan 2 ta petlidan bitta petli to'qib olamiz. 3 4 5 6 7 8 ta hammasi bo'lib 10 petlalar. Bitta ters petli. Yana bitta 2 ta o'ng petli to'qib olamiz. Mana bu 2 ta petlamizdan bitta o'ng petla to'qib olinadi. 4 5 6 7 8 bitta ters. Mana qator oxirigacha shu tarzda mana bu malinkalar orasidan qisqartirib olamiz. Mana bu qatorda petlalardan qisqartirib oldik. Endi bu qatorimiz to'qima petlasiga binoan qator oxirigacha to'qib olinadi. Mana endi yana mana bu juft qatorimizdan bittadan o'ng petlalarni qisqartirib olamiz. Mana bu yerda 8 ta o'ng petla. Bitta petlamizni qisqartirib olamiz. Bitta 2 ta o'ng petla to'qib oldik. Mana bu 2 ta o'ng petlamizdan bitta o'ng petla to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6 mana 7 ta o'ng petlalarimiz qoldi. Bitta ters. Bitta 2 ta petla. 2 ta o'ng petladan bitta o'ng petla to'qib olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 ta. Yana bitta ters petla. Bitta 2 ta o'ng petla to'qib olganimizdan so'ng 2 ta petladan bitta o'ng petla to'qib olamiz. 4 5 6 7. Mana shu tarzda har juft qatorlarda
bittadan mana bu o'ng petlalarimizni qisqartirishda davom ettiramiz. Mana bu o'ng petlalarimiz soni 2 ta o'ng petlalar qolguncha qisqartirishda davom ettiramiz. Bunda mana bu petlalarimizning ketma-ketligi 2 ta ters, 1 ta o'ng, 2 ta ters, 1 ta o'ng petlalar qolishi kerak. Jami mana bu spitsamizda 64 ta petla qolguncha qisqartirishda davom ettiramiz.